Ustaz, sualım bu arada Şahik Okya hakkında. Akem var. Hı. Xo'p, akam hozircha siz bir yilcha bo'lib qoldi, endi qanaqadir. Ishlar o'xshamayapti, boshqa, xullas. Allohga shukr, men ishlab yuribman. O'zim ishim bor, do'konim bor, ishlayman. Xudoga shukr, topganim ro'zg'orga yetadi bemalol. Xo'p, ota-onam misol uchun akamga qarashnama, o'z bitta uyda yashaymiz. Yer uylarim borku, bitta uy ro'zg'or bitta uyda yashaymiz. Akamga pul beraman, boshqa qilaman. Hozir endi o'zi bir yil bo'lyapti, endi uydada, endi uyda ishlamaydi. Qanaqadir ish o'xshamayapti, mangadir ish o'xshamayapti, u yoqqa borsam, bu yoqqa borsam. Endi ota-onam hozir 3-4 oy bo'ldi. Akanga pul bermay endi, o'zi harakat qilish kerak, o'rganib qolyapti. Pul beruvsang, keyin o'rganib qoladi, ertaga seni boring bor, yo'g'ing bor, sen ertaga misol uchun chiqib ketasan, boshqa qilasan, deyapti. Lekin men misol uchun ota-onam aytgan bo'lsa ham, lekin ilojim yo'q, baribir akam, o'zi bitta akam bor, baribir pul beraman, boshqa qilaman. Shuni ustida qanaqadir o'ylab qolyapmanda, ota-onani aytganini qilish kerak, lekin bu yoqda akam ham borda, qilayotgan ishim to'g'rimi yoki noto'g'rimi o'zlarini tushunmay turibmanda. Ayam bilan dadam pul bermadiydi, lekin men baribir yashirincha pul beryapmanda. Keyin ayam baribir biladiku, endi sezib bilib bu narsani olyapti, boshqa qilyapti, man pul berayotgandan keyin men senga aytuvdim, o'zi keyin harakat qilmay qoladi, ishlamay qoladi deyapti, aytyapman. Balki akam rizqini menga qo'shib bergandir, aya mayli beraveringlar. Xo'p, savol. Savol, ota-onamni aytganini qilishim kerakmi yokida o'rtanga tushunmay qolyapman, ota-onam pul bermadi, qarashman hozircha. Tushunarli savol, qisqa savol shu. Akamga ishlar yurmayapti, xayriya qilib turibman, yaxshilik qilib turibman, ota-onam unga berma deyapti, shunga bersam bo'ladimi? O'zi aslida aka ishi yurmay qolgan bo'lsa, ukaning ishi yurib turgan bo'lsa, akani qaramog'i ukani zimmasida bo'ladi. Otani qaramog'i farzandlarni zimmasida bo'ladi. Ukani ishi yurmay turgan bo'lsa, akani zimmasida bo'ladi. Singilni ishi yurmay turgan bo'lsa, akani, opani ishi yurmay turgan bo'lsa, ukaning zimmasida bo'ladi. Bu haqida ota-ona endi o'ylaydi haqiqatda. Faqat bu yerda bitta narsa bor. Agar aka noshar'iy yo'lga, noqonuniy ishlarga mashg'ul bo'lib qolib, qimor o'ynab, shunaqa narsalarga kirib ketadigan bo'lsa, unga yordam berib turish kerak degan gap yo'q. Uni oilasiga, yemoq ichmog'iga, kiymog'iga, arendasiga, mashinasiga berib turishi zarari yo'q. Bu savob bo'ladi, siylay rahim hisoblanadi. Endi ota-ona o'rganib qolmasin u, o'zi ham tortsin desa, ota-onani gapiga xo'p deb unga o'sha kunlik xarajati, boshqa narsasini imkoniyat darajasida berishlik yaxshi bo'ladi. Siyla rahm hisoblanadi. Zakotini hattoki siz akangizga bersangiz bo'ladi. Zakot chiqarganda bersangiz bo'ladi. Mana shunaqa o'xshagan ma'nolarda bo'ladi. Ota-ona xafa bo'ladi-yu desa, berkitib beryapman deyapsiz, juda yaxshi qilyapsiz. Ota-ona bilish shart emas. Berkitib berishingizni ajri, mukofoti bo'ladi inshaalloh. Tushunarlimi?